Kattakon rahmat. O'zim o'rgilib, jon bo'laman. Xizmatlardan ko'nglingiz to'ldimi? Ko'nglim to'ldi. Baraka topinglar. Rosa yaxshi. Manga-ku rosa yaxshi qaradi bolam. Sizlar hammanglar baraka topinglar. Lekin inoq bir-birovinglar bilan yaxshi muomalada bo'lganinglar rosa yoqdi menga. Lekin shunaqa гостиница lar chiroyli, kutib olishlar chiroyli, judayam mana xo'jayininglarni ko'rdim. Ana uchta поколение, amakisi, adasi, o'g'li, baraka topsin. Rosa yaxshi kutib olishdi. Mana Mivashuza ham baraka topsin. Ovozlari ham shunaqa, Qur'onlarni shunaqa chiroyli o'qidilar, Xudoyim. Xudoy tan jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin, Xudoyim. Tavsiya qilarmidingiz? Voy, sizlarni mandarinini tavsiya qilardim, конечно. Shu kompaniyadan kelishsin. Mana shunaqa chiroyli kutib olarkansizlar, shunaqa yaxshi yurarkansizlar. Jon jahdinglar bilan ishlarkansizlar. Mana Zaynabdan man bilaman. Bunaqa joylarga ko'p-ko'p kelish nasib etsin. Menga o'xshab nevaranglar olib kelsin mana. Shunaqa haj, umralarga kelib ketishlar nasib etsin. Hamma kelmaganlar kelsin, Xudoyim. Rahmat sizlarga ham, rahmat.